Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan Koreyada bozorlik qilamiz. Ya'ni o'sha Koreyani supermarketiga boraman hozir. O'sha yerda sizlarga ko'rsataman, narx-navo qanaqa, o'sha mahsulotlar bilan tanishtiraman va o'zim ozgina o'zimga kerakli mahsulotlarni olib, sotib olib, uyga olib kelaman. Qani bo'lmasa, boshladik. Avtobusga chiqaman. Avtobusga chiqib hozir o'sha do'konga boramiz, savdo sotib qilgani. O'shani orasida sizlarga ko'chani ham ko'rsataman. O'sha anchadan beri aytgandilaring, o'sha ko'cha-ko'yda video oling, Koreyani ko'rsating deb. Xohlasa mana bu safar o'sha Koreya ko'chaga chiqdik. Ko'chani ham sizlarga ko'rsataman hozir. Do'stlar, mana hozir bekatga yetib keldik. Bekatdan hozir avtobus kutyapti. Mana meni avtobusim hozir 18. Hozir 18 yo'q, birozdan keyin keladi. 5 minutdan keladi. Chiqib ketamiz. Do'stlar, hozir avtobusdan tushdim mana. Xo'sh, hozir bir nimani aytib o'tishim kerak edi. Mana bu karta bor-ku, hozir avtobusga ishlatgan kartam. Shu karta agar Koreyaga kelmoqchi bo'lsalaring, shu kartadan bitta olishlaringni maslahat beraman, chunki bu karta nafaqat avtobusga, balki mana shu orqasida mana ko'rsatilgan mana bu magazin, do'kon, hamma joyga o'tadi bu narsa. Ishlatsa, qimmat emas, olsalaring bitta olasizlar, hamma joyga ishlata olasizlar. Do'konlarga ham o'tadi bu. Hamma joyga. Ichiga pul solib o'zingiz ishlata olasiz. Hozir o'sha yetib keldik desa ham bo'laradi hozir. Yana ozgina yuramiz. Mana hozir ko'chani ko'rsataman. Mana do'stlar, o'sha ko'chada bizni bozorga o'xshab sotishadi degan, bular ham shuna qilib sotishadi mana. Hamma mahsulotlarni ko'chaga tushib olib sotishadi mana. Narxlarga yozib qo'yish 3000, 1000 shuna qilib. Do'stlar, mana yetib keldik Komplusga, mana hozir ichiga kiramiz. Uniqlo. Ob-havo juda ham sovuq. Ha, hozir bir nima aytishim kerak. Do'stlar, agar Koreyaga kelib bozorlik qilaman desalaring, bu yerda qora selofan, keyin har xil biror narsa olsangiz, selofanga solib berishadi-ku. O'sha narsalar pulli. Mana, hozir o'zimni uydan olib keldim, mana bu selofan. Qora selofan. Qora selofan ham bor. Chunki bunaqa selofan, setka narsalarni o'zingiz uyingizda olib kelmasangiz, bu yerda pulga sotishadi. Nimaga bu? Buni qarang, o'ylab ko'ring, nimaga bunaqa? Chunki mana bu atrof muhit tozaligini saqlashadi va ko'plab chiqindilar o'sha hozir tashqariga tashlanib to'lib ketgan bu yerda ham. Shuning uchun o'sha narsani oldini olishlik uchun ular o'sha selofan, mana bunaqa paketlarni pulga sotishadi. Nimaga? Agar pulga sotib olsangiz, o'shani o'zingiz ehtiyotlab, avaylab, yana aksafon ham ishlatasiz. Shunaqa. Mana mana shu oldingi sizga ko'rsatgan selofanni ham o'tgan safar olgandim, mana hozir uyda saqladim. Mana hozir endi bugungi videoda mana bugungi bozorlikda mana ko'rsatyapman sizlarga. Shunaqa do'stlar. Thank you.
do'stlar, bu yerda sumkalar, mana oyoq kiyimlar hammasi bor. Oyoq kiyimni misol uchun narxini ko'ramiz, mana yangi deb qo'ygan, mana 15990 won ekan. Mana shu oyoq kiyim 15000, 16000 ish. Dollarda hisoblaydigan bo'lsa, 15 dollar yo 14 dollar. Hozir magazinni aylanib turdim do'stim. Umidini ko'rib qoldim mana. Yo'q. Umidi. Mana ko'p videolarimda chiqqan, hozir ko'rishib qoldik tasodifan. Gaplashib o'tiraman. So, qamayin do'stim. Do'stlar, mana hozir bozorlik qilgani ketyapmiz. Do'stim Umidi bilan. Yo'q, aqlim. Yani yardımlaşıyor abi. Anladım. Kadı diyor. Evet. Yani piyano mı buldun? Evet. Bunu yapalım. Ne sakı var? Ben amıyorum ki. Diye. Olma. Bançon. İki pista ne mi? İki tugi. Tugi yoruk ya ne mi? Hana. Hana iki o. Maço. Evet, çiçek gibi kuşu. Ah, kre. Çinçin. Çinçin'i? İge, domçek var mı? Ve? Almıyorum, banan salka. Banan. Banan da sa? Saçana. Kre? İge saçana. Kreme, hana salka. Dami, bu otom var. Uyu? Kıdame uyu. Lamyon, lamyon. Meyun go aniyon. Ne ani meyun go mot mogo na. Karena ka. Oton go lo chua. No, 이거 안 매워요? 이거 안 매. 나 그러면 이거로 가지. 나 저기. 다음에 또 어떻게? 또 또. 나 이제 빵 씻어 갈까요? 빵. 도스터 라즈마나 비르게 하프나스라 고고시한 보라도 예 고르시는 보라 테큰 테큰 보서 티머 유츠 이래시카노 아니 우리 자하맛 니유아름스 버마크 예 고르암 살아스 또 뭐 할까요? 너 그 주스 있잖아 주스 하나 살까 주스 저 주스 네 Hazır şerbet satı olamaz. Tomat hani mi aloe? Hani kö. Tomat var çoğu. Kime aloe? İki öte kinsan hem de. Kime orenci? Orenci de kinsan hem. Orenci. Hazır şerbetler dalga gelip bana şerbetler narkı minyon eki bana arzon.
Mana sharbatlar narxi mana 2100. O'rtacha bu 9-8 dollarga to'g'ri keladi. Mana juda shirin mana sharbatlar hamma turdan bor. Yo'q, suvlar. Nazarimda tayyor jo'jalarni ko'rib qo'yishgan chicken sotib olib yuras, tayyor. Do'stlar, mana o'sha katta-katta krep qisqichbaqalar bor-ku, mana o'sha qisqichbaqalar. Chayon hammasi bor. Mana balıqlar. Hozir o'sha sotilgan narsalarimizni hisob-kitob qilamiz. Qani o'zingiz ham mana hisob-kitob qilsangiz bo'ladi mana. Ko'rib ko'rsatasiz. Mana pulni hamma narsasini chiqarib beradi. A, 10%. A, bunaqa joylar ko'p, chunki mana bu yoqda ko'rib turgan bo'lsalaring, o'chirt bu yoqda. Kuchingiz kerak, mana bu yerda mana ko'p joylar bor. Ya'ni o'zingiz narxlamani o'zingiz qo'yib kartaga qo'yib, narxlamani ko'rsatib, o'zingiz uchun o'zingiz to'lov qilib ketsangiz bo'ladi. Yo'qda o'chirib kutib o'tirmasdan. Hozir 21900 bo'ldi. 23000. 25000. Qada? Qadisi? Qada onda? A, o'si? Noy qadis. Hozir ochalar. Do'stlar, mana bozorlikda ham chiqdim mana hozir. Tashqariga chiqdim, juda ham qorong'i bo'lib ketgan. Mana Umini uyga ketdi. Shu bilan ertaga chang o'chgani boramiz dedi. Sotib olgan narsalarim hammasini soldim. Qum bo'lmasa, hozir uyga yetib keldim. Bozorlik tugatib mana. Oh, juda charchadim o'sha. Avtobusga chiqdim. Hozir bizda juda kech bo'lib ketdi. Soat 7 bo'ldi. Mana o'sha sotib olgan narsalarim. Qum, yeydigan narsa, sharbatlar. Keyin yana piyoz. Keyin yana banan, sut. Lag'mon, lamyon. Shuning uchun do'stlar, obshiy mana bozorlik. 25 dollarga tushdi mana hammasi. Shunaqa. Do'stlar, mana bugungi video shu, bozorlik qilish. O'sha, Alloh xolisi ertaga o'sha muz chang'isi, o'sha chang uchgani boramiz do'stim bilan. Kanalda qoling, obuna bo'ling yangi bo'lsangiz. Ertaga ko'rishguncha, xayr. Yaxshi qolinglar.